O'zini o'zi sharmanda qilish yoki bo'lmasam butun bir millat sharmanda qilish nima deganini bilasizlarmi? Boshqa millat vakili O'zbekiston kelib, o'zbekcha o'rganib, o'zbekcha gapirishga harakat qilayotganda, unga qarab ruscha javob qaytarish. Aytib turibdi, men o'zbekcha bilaman, o'zbekcha gapiraverayim desa, yana unga qarab dunyo tili rus tili deyish. U bilmaydi rus tilini. O'zini tilidan tashqari o'zbek tilini o'rganibdi. Gapiravering, nima qilasiz rus tilida gapirib. Lekin dunyo tili rus tili emas. Hindiston, Xitoy, Yaponiya, Koreya, Pokiston, Eron, 21 ta arab davlati, Afrika, Yevropalarda umuman o'tmaydi rus tili. Dunyo tili emas. Rivojlanmay qolib ketgan Sharqiy Yevropada o'tishi mumkin, lekin hozir u yerda ham o'tmayapti. O'zingiz tilingizda gapiravering. Ba'zi bir insonlar boshqa tilda gapirishni oliftagarchilik deb o'ylaydi. Lekin aslida o'zingiz tilingizda gapirishingiz oliftagarchilik bo'ladi. Misol, Fransiyaga borsangiz ham Jazoir, Tunis, Marokkolik insonlar bor. Salom alaykum deb borsa gapirmaydi fransuz. Bonjour demaguncha muomala qilmaydi. Ba'zi bir millatlar o'zini tiliga sig'inadi. Lekin qarangki, O'zbekistonda ba'zi bir joylarga kirsangiz, rus tilida yozib qo'ygan bo'ladi. Yoki bo'lmasam restoranlarda ham shunday. O'zbek tilida menyu yo'q. Kulgili holat aslida bu. Bir millatda borligini tili tarixi isbotlaydi. Ikkalasi bo'lmasa u millat yo'q degani. Tarixda ham Alisher Navoiy harakat qilgandi. Shu insonlar forschada ijod qilishardi. Fors tilida gapirishni ustun deb bilishardi. O'sha narsani to'xtatgandi, lekin hozir fors tilida emas, rus tilida davom etyapti. Nima qilasiz? O'z tilingizda gapiravering. Nima eshitilishimi xunuk? O'zini o'zi zo'r ifodalaydi. O'zingiz tilingizda gapirib olifta bo'lib yuravering. Siz o'zingizni sharmanda qilmayapsiz, butun bir millat sharmanda qilyapsiz. Tilimiz juda ham chiroyli til. Ega chiqish kerak. 50 yildan keyin bolalarimiz aytmasin, ha, otalarimiz boshqa millat tiliga sig'inib yuravergan ekan deb. Ha. Xafa bo'lmanglar, battar bo'linglar. Nima ham deyman endi. Mayli, Telegram, Instagram kanalimga albatta obuna tashlab qo'yinglar. Shunaqangi kerakli mavzularda aytib turaman orada. Salomat.